Assalomu alaykum barcha barchaga Vodiy media kanali a'zolari, barchangizga yaxshi kayfiyat, juma ayyomingiz muborak bo'lsin deya bugun Andijon mashhur bozoridan tayyorlab kelgan video roligimizni e'tiboringizga havola etamiz. Hurmatli do'stlar, bugun video roligimizda sizlar so'ragan barcha turdagi avtomashinalarni ko'rib guvoh bo'lishingiz mumkin. Albatta, putapar avtomashinalardan tashqari, putapar avtomashinalarni ertaga xudo xohlasa haftaning shanba kuni e'tiboringizga havola etamiz. Demak, video roligimizni biror daqiqasini ham o'tkazmang, chunki sizlar so'ragan avtomashinalar har xil turdagi avtomashinalar mavjud. Video rolik yoqsa albatta like bosing, kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz albatta obuna bo'lishni unutmang. Biz boshladik, marhamat. Rossiya Federatsiyasida yurgan hamyurtlarimiz diqqatiga UZ Avtonomer 1 kompaniyasi sizlarga o'z xizmatlarini taklif etadi. Xizmatlarimiz Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishi bo'yicha amalga oshiriladi. Xizmatlar arzon, ishonchli va qulay. Ma'lumotni Vodiy media kanalidan olganingizni aytsangiz, sizlarga 10% chegirmasi ham mavjud. Endi Nexia 1 so'ragan qadrdonlar, mana Nexia 1 likeni bosaveringlar ayamasdan, hech ikkilanmasdan. Bosib qo'yinglar, esdan chiqib qolmasin. 2007 2007 kraskasi qanaqa dedik? Krilova o'ng tomonda eshikda. Oldi eshik, orqa eshik. Oldi eshikda. Xo'p bo'ladi. 2007 bo'lsa, mana shunda ko'rsatib qo'yaman. 2007 Sonstramlur. Luks konteyner ekan, lekin o'n trubkasi yo'q ekan. Qo'ysa ishlaydimi? Qo'ysa ishlaydi. Sizning akkumulyator yaxshi, gidravlika, metan temir dedim aka? Temir metan. Motor rasot? Yo'q. Mashina suyaklar butun. Xo'p bo'ladi. Mana Nexia 1. Aka, dokument o'zidami buni? Hado baloni yaxshi, hadovlari ham yaxshimi? Xo'p bo'ladi. Yana bir ko'rsataylikchi, qancha yuribdi ekan, ha? 518 000 deyapti-ku. Mana salonlarni ko'raylikchi. Borib boraman deb turibdi. Mana Nexia 1. Oh, tushib ketar ekan. Zapasi bor ekan, 100 talik. Uni tushib ketyapti. Shuni to'g'ri tushunasizlar. Tagini ko'rsata olmadim. Ha, aka, qancha dedik? 200 kami, 5200 kami bor. Varianti bormi naqdmi, aka? Qanchaga bermadingiz? 4.5 ga bermadingiz. Bo'ldi, 5200 kam bor sizlarga 2007 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Aka, nomeringizni aytib bersangiz bo'ladi. 91 91 483 83 01 12. O'zingizda dokument? Yo'q. Generalnidamiz. Sog' bo'ling, xo'p. Akalar, ukalar, Nexia so'raganlar, mana sizlarga 2008 yilda ishlab chiqarilgan sariq Nexia, qani birgalikda ko'raylikchi, nima deykan bu mashina? 2008, udarlar bormi yo'qmi? Udar yo'q, xo'p. 1.5 ekan bu. Luks konteyner ishlayaptimi ish qilib? Ishlaydi. Akkumulyator chikiman deb turibdi, yaraq. Gidravlika, xo'p, metani bor. Temirmi aka? Temir. Motorga rasot? Yo'q. Qilmaymiz. To'rtta yangi balon, 15 Lacetti balon qo'yilgan. Ha-ha, to'rtta yangi balon. Lacetti balon dedik. Lacetti balon. Endi buni olib turib, rasot qilmay minoradi deyapsizmi? Minoradi, tayyor. So'r endi maqtayapti demanglar. Borini aytyapman men. Yaxshi mashinani ham yomonlasak to'g'ri kelmay, to'g'rimi? Balonlar 40 000. Bu qancha yurdi o'zi aka bu? 400 000. 400 000. Yugur yurgan ekan da bu. Xo'p. Qani? Yustali metan. Yustali metan. Ana zapasi. Yaxshi buyoqlar. Xo'p, aka, nech pul dedik? Endi 3800 ozgina kami bor. 3800 kami bor. Variant qilib beramizmi, naqdmi? Yo'q, faqat naqd. Faqat naqd. Ozmoz yetmagan biror oygacha berarmiz. Telefon qilsa, naqd puli borlar. Yo'qni kelishasiz. 3800 kam bor. Kelib qoling, olib qoling. Kelib qoling, olib qoling. Olganlar darmonda, olmaganlar armonda. Armonda qolsin. Telefon nomer 97 lik. 97 kodi bilan. 346 346
56-64. 56-64. İsminiz neydi aka? Bahramjon. Bahramjon aka. Sağ bo'ling. Salomat bo'ling. Bozor kuni kelganimizda yo'q bo'lsin bu. Sotib olgan bo'ling. Sotib olgan bo'ling. Lada so'raganlar uchun ana Lada Grantani ham olishni boshladik, xudo xolasa. Yilini necha dedingiz aka? Sizga ham juma ayyomlar bilan so'rashdingmi yo'qmi? Charchamang. U kam uxlaganimizdan tamam ketay deyapti o'zi. Bozorma bozor yurur, 1.5 bular. Xo'p, 1.5 konteyneri bor buni. Xo'p, he metanpetan yo'qmi? Yo'q, benzin. Benzin dozi? Atlant. Bo'ldi, yopdik. I kraskasi qanaqa kraskani so'ramabsiz. Kraskalar toza. Mana ko'raylikchi. Xo'p, baloni yangi aka, hadoy qanaqa edi? Hadoylari zo'r. Xo'p. Qani? Chihol, Lenovo'ning Polik audio sistema. Qancha yurdi? 103 ming. Xo'p bo'ladi. Salonlarga umuman. Salonga emas, mashinaga chiqim yo'qmi? Yo'q, umuman. Umuman yo'q. Bu nima degan rang edi aka bu? Siyoh rang. Siyoh rangmi? Aka bu orqasini ham ochaylikchi, ko'raylik. Yaxshi bular ham. Qotdan bor ekan. Benzin aka bu 100 taga qancha edi bu? 7 litr. Toza. Cho'tki. 100 ga 7 ta deding. Bo'ldi aka, nech pul dedi o'zi? Endi bunaqada aka, o'zingdan qolar gap yo'q. Betga chiqishdan maqsad sotishu. Qimmat aytsak, bu yerda ham aytdi ham sotamiz. Mo'jjalga aqroq qilib ayting, tezroq sotib olamiz. Chichcha o'tib berasiz. Ichcha o'tib beraman deysiz. Bo'ldi. Variant qilib berasizmi, naqdmi? Kelishaveramiz variantini. O, 3000 puli borga beramizmi? Kelishaveramiz. Telefon qilsin, kamchiligini unaqa xaridorda o'z bilan gaplashaverasiz. Bo'ldi, mana sizlarga Lada Granta so'raganlar uchun kraskasi toza, chotki 103 ming yurgan, ABS konteynerlar bor. I ABS bormidi bunda? Bor. Bo'ldi, xo'p. Uyog'ini kelishasiz, 5000 ham bor, 3000 ga ham kelishaveramiz deyapti. Xom ko'p qilib qo'ydik. Uyog'ini pishiraverasizlar. Telefon nomeringizni ayting, bo'ldi. 91lik 483 0220. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ana, Lada Granta yana bitta. 2015 ekan bu. Aka, tozamidi bu? Oldini bitta ochib qo'yaylik. Hasan bo'y 90 bo'y. Lada Granta yaxshi mashina. To'g'risi o'zim ham yaxshi ko'raman bu mashinalarni. Chunki bularda ABS yo'q buni. Yo'q. Yo'q, xo'p, 1.5 metan bor. Atlant. Bo'ldi, yoping. Nas xoti bo'lmasa kerak. Qancha yurdi bu? 86 ming xolosmi? Xo'p bo'ladi. Hadoyichi? Hadoy yaxshi, balon yaxshi. Konteyner yo'q buni. Xo'p bo'ladi. Demak, salonlarni ko'rsataylikchi. Ana. Aka, orqasini ochaveraylik. Metan nechtaligida aka bu? Xo'p, 80 talik zapas bor. Yo'qmi? Diska yo'q ekan. Bo'ldi, bahonada polni ko'rsatib qo'ydik. Aka, nech pul dedi? Sal mo'jjalga aqroq qilib ayting. Endi bu safar sotmasak bo'lmaydi. Uydagilar ham hamuncha nima qilyapsan deydi. Bo'lishimi? Yeah. 4.5 bo'lmaydimi aka? Shuncha sotmayapsiz-da? Bo'ldi. 4800 variant qilib beraverasiz. 4800 bo'lari varianti yo'q ekan. Telefon nomer 90-chi kodi bilan. 784 3313. Sog' bo'ling. Yakshanba kuni kelganimda betta sotib olgan bo'ling. O'z bo'lsangiz ham mashina bo'lmasin. 2012-yilda ishlab chiqarilgan Priorani hozir endi sal arzonroq qilib aytamiz. Xudo xolasa bu safar sotib olamiz. Juma ayyomlar bilan. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? 2012 toza dedingmi tog'a buni? Toza dedik. Xo'p, mana 1.5 mi bu? 1.6. 1.6. Xo'p. Propani bor ekan. Gidravlika. Gidravlika. ABS bor, Atlant bor, yap yangi motor rasot qilinmaydi-da? Yo'q, yo'q.
qancha yuradi mashinamiz? 150. Mana sizlarga Priora, Lada Priora. Kraskam toza dedik. 112 000. Ha, salonlarni ko'rsatamiz. Mana balonlari yaxshi. Hadoy bu shu cho'tka dedi. Ot mazza qilib minoradi. Dedi tog'am 112 000. Ha, pioner kolonkalari bor ekan. Qani uzoqroq ko'rsatdik. Vodiy media, assalomu alaykum. Hop. Zapas. Nechtalik edi bu propani? Tog'a? 42 talik. 48 tal. Bo'ldi, tog'a nech pul dedi o'zi? 5.5 deyapti. Kami bor. Qanchiga beradi? Sado bo'ldimi yo'qmi? Bo'lgan yo'q. Xudo xolasa arzon qilib berasiz. Yo, variant ham qilib berib yuborasiz. Yo, variant. Pichimichi yetmaganiga. Yo. Faqat 15 ming kunga berilaveradi. 10-15 ming deyardim-a. Zo'rib ketardi, lekin ishlab yesh bu. Mayli, tog'a ana. 5.5 kam bor sizlarga. Kraskan toza dedik. 12 112 ming yurgan. Propani ham bor sizlarga cho'tki. Xolas mazza qilib minorasiz. Telefon nomer 91 lik 175 175 71 71 95 95. Sağ bo'ling. Qo'lni ham olaveraman. Havo sovuq aka, qo'l sovqatib qolyapti. 2014. Xo'p, jessi rangdagi Spark avto prosvegana bu. 1 paysa gidravlika bir ekan. Konditsioner yo'q. Enerji, motor ochilmi, ochilmadimi? Ochilmagan rasxoti? Yo'q. Yo'q. Bo'l, aka, buni yopinglikchi, qaylaydi kraskalari? Kapotda bor ekan, xo'p. Rixtovka. Ha. Mana yana qatlada bor aka. Boshqa joyda yo'q, masjid qolgan. Masjid to'zi, qolgan joy toza. Rixtovka ekan. 2014 dedik. Vodiy mediami? Assalomu alaykum. Jumayo bilan aka. Tushunsiz. Xo'p, hadoy qanaqa edi aka? Balonni mana ko'rishdi. Qancha yurdi bu aka? 245. Adashmabsiz, 245 000. Xo'p, gazon polik, urushni qo'lda chiqib tushgan, birinchi pasi ekan, salonni holatini ko'ring. Oldi balonlardan ko'ra orqasi sal yaxshiroqmi, bir xilmi? Oldi yotmaganda. Xo'p, 65 talik. Zapasi yo'q. Dokument qanaqa aka? Dokument o'zida. Bo'ldi, yoping. Aka, nech pul dedi? Sal yo'lida qilib ayting, tezroq sotib yuboringlar aka. 5.5. Xo'p, kami bor. Qanchaga bermadik? 200. O'tdi berasiz, ozmoz. 5.5 kami bor. Variant qilib beramiz. Ozmoz yetmaganiga berilaveradi. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeringiz? 90 lik kodi bilan 5.5 ming kami bor. 90 lik kodi bilan 525 27 65. Sog' bo'ling aka. Rahmat. Mana do'stlar, Cobalt so'raganlar, Cobaltni ham ko'ramiz hozir birgalikda mazza qilib. 2013 ekan. Aka, buni kraskalar qatlar deydi. Tozami? Umuman yo'qmi? Bo'ldi, xo'p. O, metan 4-chi pokoleniya. Propanmi bu? Propan ekan. Xo'p. 150 demak, konditsioner 2 mi bu? 3. 3 ABS. ESTA 13 dedik-a, yilini. Xo'p, propani bor ekan. Balonlar yangi aka. Balonlar yangi, kraska toza. Xo'p, qancha yurdi mashinamiz aka? Mana balonlari. Yap yangi, cho'tki. Hadoyi yaxshimi? Qancha yurib qo'ydingiz? 150. 150 mi? 150 ming. Paysani 3 dedik avtomashinani. Aka, orqasini ochib olinglar, bu yoqdan unaqa qo'yibdi. Ketamiz bo'lmoqda. Mana do'stlar, sotib bera olasizlar. Sayg'ing. Mana zapas cho'tki. Nechtaligi bu? 50 talik. Ana. Bo'ldi. O, hamma narsa bor-a? Hammasi.
Bo'ldi, aka keling, yopinglarchi, bo'ldi, ko'rsatdik. Bolalarni ham ko'rsatib qo'ylik, mayli. Chotki, udar bo'lmagan, kalta yemagan, oldi orqa butun. Qani bo'ldi? Endi aka o'zidan qolar gap yo'q. Qimmat aytsa sota olmaymiz. Yo'lda qilib aytaylik, keyin sotaylik. Nech pul? 7.5 aka oxiri. O'tib bermaysizmi oz-moz bo'lsa? O'tib bermadi aka. Assalomu alaykum. Xo'p bo'ladi, hozir boramiz. 7300 so'm bermadi aka. 7300 ga bermadingiz, bo'lar 7400 so'mga berib yuboring. 7.5 aka oxiri. Na, bo'lar. Siz nima generalidamisiz aka? General. Xo'p bo'ladi. 2013 kraska toza 150 ming yurgan, propani bor, 50 talik, zapas balon, chotki, toza kraska. 3-chi paysadagi Cobalt 2.5 bo'lar ekan. Telefon nomeringiz? 93. 93 kodi bilan. 414. 260. 260 ta o'zi, 260. Ismingiz nima edi aka? Qayerdansiz? Qanjon. Sog' bo'ling. Xo'p bo'ladi. Demak, 2009-yilda ishlab chiqarilgan, bir qo'l minilgan Lacetti 3-chi paysa avtomat korobka so'raganlar uchun mana sizlarga 2009. Aka kraskalari qanaqa edi buni? Kraskasi toza, ozgina bergan. 855 ni sotdingmi aka? Sotdik. Sotdik. Qancha ketdi aka sir bo'lmasa? 7800 ga. 7800 ga ketdi. Uning yili necha edi? 10. 10 edi. Bo'ldi, mana do'stlar, konditsioner. Paysi 3 dedik. Xo'p, 1.8 motorni qilib qo'ydik dedingiz. Rasxod yo'q. Metani bor, temir aka? Temir metan. Temir, gidravlika, ABS bor, Atlanta, Atlant deyman. Akkumulyator yaxshi. Xo'p. Bo'l aka, oldini olib qo'yilik, chiroyliroq bo'lib tursin. Kraskasini qanaqa dedik? Xo'p. Demak, ana balonlari yaxshi. Paysan 3 avtomat korobka dedik. Ana ko'ring. Zo'r chexol polik. Aka, endi men bu tomondan yurib olibman-da, orqasini ham ko'rsatib qo'yilik. Ochib yuboramiz. Lacetti so'ragan aka-ukalar, mana sizlarga avtomat korobka Lacetti. 150 ming tani bor. Hozir zanglamagan. Zapaslari bilan. Pollar yaxshi. Xo'p aka, buni nech pul deyapmiz? 7.5 ming, ozgina kam bor, maqsad sotish. 7.5 ming kami bor, ozguncha. 3-chi paysi. Xullas, qanchaga bermadiz aka buni? 7200 ga bermadim. 7200 ga ozmoz kam bor ekan xolos-da. Variant qilib beramizmi naqdmi aka? Naqd. Naqdga. Xo'p bo'ladi. Aka, telefon nomeringiz? 94lik 94 kodi bilan 687 660. Aka, bozoringiz bersin, charchamang. Mana do'stlar, Gentra deb o'ylaysizlar buni, lekin bu Lacetti Gentra qilingan. Mana yonboshlovni olaylik. 2011 dedi aka. 2011. Aka, kraskalar qanaqa buni? Gentra hisobiga sepilgan krilo kapot. Bo'ldi, saka diska chotki, balon yaxshi. Hadoy qanaqa edi aka? Mashinamiz qancha yurdi o'zi aka bu? Ana sizlarga. Qancha yurdi? Ha, 330 mingning. Paysa birmi bu? Paysa bir. Qani, oldini bir ko'raylikchi. Salonni ko'rsatib o'tib ketaylik, keyin qaytib ko'rsatmaymiz. Orqasiga o'tib ketaveramiz. Xo'p. Brusakis, konditsioner, metan, ABS, gidravlika, akkumulyator holati yaxshi. Aka, motorga rasxod qilarmidik? Motor rasxodi bormi yo'qmi aka? Eshitmayapti aka. Ochilmayapti-da bu orqasi. Metan 100 taliga nech pul dedi o'zi aka? 7.5 mingdan jicha o'tib ham beramiz-a naqd puli borga. 7.5 ming naqd puli borga jicha kami bor. Variant 5.5 ming puli borga beramizmi? Qancha bo'ladi unda? 6 oygacha beryapmizmi yo 1 yilgacha? 13 oy.
13 oy. Krediti bording? Qancha? 18.5 million. 18.5 millionga 13 oyga ketaveradi. U yog'ini kamchiligini endi gaplashasizlar-a. 5.5 ming puli borga sizlarga Lacetti Gentra qilingani. 7.5 kami bor naqd puli borga. Telefon nomeringiz aytsangiz bo'ldi. 91 kodi bilan 600 40 36. Sog' bo'ling. Gentra so'raganlar, ana endi sizlar uchun Gentralarni ham sumka qilmoqdamiz. 2016-17 ekan bu. Aka, buni kraskalar qanaqa? Kraskasi shkapot tuguchida petnosi bor, yanim. Aha. Bu ochidan joy topolmayapman-da men to'g'risi. 16-17. Xo'p. Gidravlik akkumulyator yap yangi. ABS 2 mi bu aka? Braziya konditsioner bor. Xo'p, metan bor. Temir mi aka? Temir metan. Ochilmagan bo'lsa kerak motori? Ochilmagan. Bir minut yopib tursangiz, aka endi mana shu bir aylantirib ko'rsatib, chiroyli qilib ko'rsatib qo'yamiz. Balonlar yangi, mejikari bor. Qancha yuribdi aka bu? Malibu rul, richak. Qancha yurdim? 70 ming. Navorot qilingan ekanda. Ha, video registratorning. Xo'p. Braziya dedik buni. Chexol, gazon polik olib turib, umuman rasod qilmasdan gazni qo'yib yuraveradigan holat ekanda, aka. Xo'p bo'ladi. Mana bir uzoqdan ko'rsatib qo'ydik. Video registratorlargacha bor ekan. Gentra so'raganlar. Ana 100 talik. Xo'p, aka nech pul dedik buni? 10 ming deyapti. 10 ming kami bor. 2016-17 dedik-a. 70 ming. Toza dedikmi? Bitta joyda shapalandi deb bo'lmasin. Ha, qolgan joy toza. Polni navorot qilingan, shunki bo'lgan 100 talik metani. Motor ochilmagan 70 ming yurgan xolos. Sizlarga Gentra so'raganlar, Gentra. 10 ming kami bor. Qanchaga bermadingiz aka hozir? 9.5 beramiz. Ha, 10 bilan 9.5 ning o'rtasida ketadi. Varianti bormi naqdmi? Yo'q, naqd. Naqd dokument o'zingizdan aka? O'zimizda. Xo'p bo'ladi. Demak, 10 ming kami bor sizlarga naqd puli borga Gentra. Pul navorot qilingan. Telefon nomeringiz aka? 94lik. 106. 106. 92.01. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Yana men ko'rganda xursand bo'lib ketading, olib qolasiz. 2009 dedik aka. Xo'p. 2009. Aka, buni kraskalari qanaqa o'zi? Ha, qolgan joy tozami? Ha, yo'q, mana bu yerda bor. Ha, to'shni unaqa qilaylik-da, chunki olib borib turib ko'rsatganga yarasha ertaga xijolatli holat bo'lib qolmasin deyman-da. Balonlari yaxshi aka. Demak, mos ovoz bormi, yo'qmi? Mos ovozi bor aka. Qanaqa? War warmi yo salpan? Salpan? Assalomu alaykum aka. Xormang. Juma yo'mlar bilan. Tuzumisizlar? Charchamang. 374 ming. Xo'p, demak, aka motor rasod qilamizmi? Rasxot yo'q, chiqol poligi bor. Orqalardan ko'rsatib qo'ylik. Mustoz bor ekan, motor rasxot qilinmas ekan, balonlari yaxshi lekin. Metani. Qani? Qo'llari yaxshi. Yo'q, ham yaxshi. Aka, nech pul dedik buni? Qani aka? Nech pul dedik aka buni? 5000 kami, qanchaga bermadingiz? 4300 ga berilmadi. Variant bormi? Yo'q. 3000 puli borga 1-2 choygacha berasiz. Faqat naqd. Shtirning dokumenti o'zingizlardami aka? Bo'ldi, 4300 ga berilmadi, 5000 kami bor sizlarga Damas. Rasxot qilinmaydi-a? Telefon nomeringizni ayting. 93. 93 kod. 243.
243 0633 sağ bo'ling aka. Demak do'stlardan va so'raganlar uchun 2013 dedim buni. 2013-yilda ishlab chiqilgan nima? Maloshni rang degan, maloshni rangdagi. Mash to'zda dedingizmi? Qolgan joyi tozami? Qoching polvon, qochib turing 1 minut. Uzra siz. Baloni yaxshi. Xo'p, qolgan joyi toz. Mosta ovoz bormi yo'qmi? Mosta ovoz yo'q. Egalardan so'raganlar uchun o'zingizlardan bu? Mana. Xo'p, polik, chixol bor, 204000 mana. 204000, xo'p, avdi sistemasi. Metani ham bor. Zapasi ham bormi aka buni? Zapasi ham bormi? Kalonkalami? Kenwood. Hop, 204000 yurgan 2013 kraskasini aytdi qattaligini. Ozgincha petnon o'z ekan, nech pul dedi aka buni? Mo'jjalga sal yaqinroq qilib ayting, tezda sotib olaylik aka. 6000 dan o'tib berasa? Bo'ldi, varianti bormi naqdmi aka bu? Dokument o'zingizlarda. 6000 kam bor. Telefon nomerini aytib bering aka. Nomeringizni aytib bering. 94 kodi bilan. 109 51 15. Sog' bo'ling. Qayerdan edilar? Andijon viloyati, Paxtaobod tumanimi? Sog' bo'ling. Ana yana bitta Damas so'raganlar uchun 2012-yilda ishlab chiqilgan egasidan o'ziga qanaqa? Tirikchilikmi? Ha, bo'ldi, xo'p, tirikchilik. Balonlari voy o'rtacha holdan sal sayozroq. Kraska necha foiz? Qatlarda? Kraska 20% bor aka. 20%? Toshni ya? Adashmadingizmi? Bo'ldi, motor rasvot qilamizmi yo'qmi? Yo'q. Qilinmaydi. Mo'sta ovozchi? Yo'q. Bo'lsa bordingda, to'g'ri, yo'q, yo'q, yo'q deb turib ertadan keyin sizlar bilan kelganda deb qo'ymaylik. Bu jo'natchi ham mayli. Bo'laradi-da? Mayli, xo'p bo'ladi. Ha, salonlar holat. Rossiyadan pul jo'natsa ham mayli deyapti. Yurgani 370000. Xo'p, 2012 dedingiz aka buni. Suyela butun dedingiz, mosta ovoz yo'q dedingiz. Metani ham bor. Assalomu alaykum. Xo'p, aka nech pul dedingiz buni? 5.5 kam bor dedim. Qanchaga bermadingiz? Qanchaga bermadingiz? 4300 ga. 53ga. Ha, 5000 larga bo'lmaydimi? Dalam jichi o'tib beraversa, naqd pul borga beraversa, 5000 ga bo'lmaydimi? 5300, 5 bilan 5.5 ning o'rtasi bo'lar ekanda. Varianti bormi? Ozmoz yetmaganiga. Yo'q. Bir oy nari beriga. Bankdan naqa qilinaveradi. Bo'ldi, xo'p, kamchiligini endi xaridorlar o'zi bilan gaplashaverasiz. Nomeringizni aytsangiz bo'ldi. 5.5 ming kam bor, 2012-yilda ishlab chiqarilgan Damas 93 kodi bilan. 444 18 10 13 13 oxirisi. To'g'ri aytdimmi? Boshni aytib yuboring. 444 18 13. Yo'q. 444 18 13. Ismingiz nima edi? Azizbek. Sog' bo'ling. Yangiroq, yaxshiroq Damas so'raganlar uchun mana yangiroq Damas birgalikda ko'ramiz. Egasidan ruxsat oldik. 2018 tozami? Toza. Kraska toza. 2018. Xo'p. Demak, mosta ovoz bo'lmasa kerak, ha? 2018 da qancha yurdi o'zi mashinamiz? 2000 yurdi. Alonda ko'rdinglar. 12000 yurdi xolos, deng. Xo'p. O, salafan toq turilibdi ekan hali ham. Chixol yo'q, to'shakchani tashabdi, polikni tashabdi. Xo'p, 12000 yuribdi xolos, adashib qolmabdilar ana. Metanni qo'ydingizmi aka? Benzinni o'zida, deng. Zapasi turibdi, xo'p, benzinni o'zida, qalpoqlari bilan. Ha, mana shu yerdan bir uzoqroq topdik. Chotkining
Ana sizlarga da'vat. U necha ming dedi aka? Mo'jalga yaqinroq qilib ayting, tezroq sotib oling. 7 mingdan yaqib beramiz. O'tib beradi jitcha. Bo'larmi? Bo'ldi, xo'p, 7 ming bo'lar ekan. Variant qilib berasiz hech bo'lmasa. Ozmoz yetmaganiga qilib berasizmi? Faqat ishdir. Ha, bo'ldi, xo'p. 7 ming bo'lar sizlarga 2018. 12 ming yurgan xolos, metan-petan qo'yilmagan. Cho'tki damas. Telefon nomer. 97. Nechi? 97lik 972 90 03. Dokument o'zingizdami yoki domenistamiz? O'zingizda. Sog' bo'lib salomat bo'lasiz. Demak, Matiz avtomashinalarini ham so'm qilishni boshladik. 2004-yilda ishlab chiqarilgan. Sal arzonroqdan boshladik. Aka, oldin ochaylik. Ochiqmi o'zi? Oldi ochiq. 2004. Ha, bo'ldi. Kraska polnimi bu? Yo'q. Qanaqa? Oldin orqa tomonda. To'shni ya? Shu unaqa oladigan odam bemalol kelaversin usta bilan, ha? Bo'ldi, xo'p. 3ta orqa tomonda dedingiz. Motor rasvod qilamizmi yo'qmi? Yo'q. Qilinmaydi, xo'p. Akkumulyator yomon emas. Gidravlika. Xo'p, yoping. Suyi butunmi? Butun. Suyi butun, xo'p bo'ladi. Qani Mirzoroqdan ko'rsataylikchi. Hadoylari qanaqa ekan aka? Hado qilingan, baloni yaxshi, yomon emas. O, ashulani aytgan, telefon ekan bu. Salonlari yaxshi, salonga rasvod qilmaydi, poliga bor. Qani yurgani qancha yurdim deyapti bu. 477 ming ekan. Aka, u yoqqa o'tib orqasini ochib berasiz endi, ko'rsatib qo'yamiz oladigan odamlarga chiroyli qilib. Qatlarni ko'rsatay. Mana orqalarini ko'rsatmayapsiz deganlarga ko'rsatib qo'yishib tanyam. Yem, metan-petan yo'qmidi bun? Bor edi. Uydami? Qo'yib berasa, zapasini ham qo'yib berasizmi? Bo'ldi aka, dokument qanaqa? Dokument o'tkazib beraman. O'tkazib berasiz. Bo'ldi, yaqinroq qilib ayting bu joyga, tezroq sotib oling. Jitcha o'tib berasiz. 3000 dan ozmoz o'tib berasiz. Variant qilib berasizmi naqdmi? O'zingizlarda. Bo'ldi ana. 3000 bo'lar ekan sizlarga. Matiz. Telefon nomeringiz ayting. 90. 90lik. 529. 529. Yana 29. 39. Sog' bo'ling. Qayerdan edinglar? Qo'rg'ontepa. Qo'rg'ontepa. Qishloqmi, tumanmi? Tuman. Endi hali Qo'rg'ontepani bilmaysan agan deganlar, Qo'qonlikman, bilmayman-da, endi so'rab olyapman akalardan. Tuman ekan. Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanidan. Sog' bo'linglar. Sariq Matiz so'ragan aka, uka, opa, singillar uchun mana Sariq Matiz 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Aka, buni udarlari bormi yo'qmi? Yo'q. Udarlari yo'q. Xo'p bo'ladi. Demak, 3talik metan bor. Gidravlika Atlant, Atlant dedi. Akkumulyator ham yomon emas. Motor rasvod bormi yo'qmi? Motorlar rasvodi yo'q. Rasvod qilinmaydi. Oladi, minaveradi, deng. Xo'p bo'ladi. Qani bu zo'rona ko'rsataylik. Shoqlarni ham ko'rsating, yevro deymiz. Mana. Aka, hadoylari qanaqa buni? Hadoylari zo'r ekan. Hadoylari zo'r. Xo'p bo'ladi. Qani? Rusmi ekan bu yo'q, mana. Mana yaxshi. Xo'p, salonlari, demak, polik bor. Yurgani 312 ming. Ha, ochib yuboringlar. Mana do'stlar. 65 tali metan, zapas bor. Zapas bor, kalta yo'q. Kalta yo'q. Bo'ldi, yopdik. Aka, mo'jalga yaqinroq qilib aytib, tezroq sotaveringlar. Nechi pul? 33 kichi kami bor. Kami bor. 3300 kami. Qanchaga bermaysiz aka? Bo'laradi. Variant bormi yo'qmi? Bank. Bankda olib beraverasiz. Bo'ldi. Nomeringizni aytsangiz bo'ldi. 3300 kam bor? 253. Nechilik kod? 90. 90lik kodi bilan. 253. 253. 0126. 0126. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Matiz so'raganlar uchun yana bitta Matiz avtomashinamiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Aka, kraskalari qatlarda buni? Krilo kapot. Qolgan joyi tozami? 2009. Xo'p. Ustali, metan bor, gidravlika konditsioner ishlayaptimi? Motor rasvod bormi yo'qmi? Qilinmaydi. Delkor, xo'p.
Mana shu tomondan ko'rsatib qo'ylik. Aka qochib turasiz aka. Balonlar yaxshi, xadoy qanaqa aka? Xadoy yangi qilindi. Xo'p. 211 ming. Audio sistemasi. Lelion nima? Chixoli. Jonimni beray. Jonimni beray bormisan? Asli makon. O, Capron ekan. Zapasi bor ekan. Xo'p, aka nech bildingiz buni? 3.5 ming kam bor. Xo'p, qanchaga bermadik? 3ga bermadik. 3ga bermadik, 3.5 kam bor. Varianti bormi, naqdmi? Naqdga. Xo'p. 3.5 kami bor, 3ga berilmadi. Dokument o'zingizdami kimda? Generalni. O'tkizib oladi. Xullas, xaridorlar telefon qilsin, kamchiligini gaplashaverasiz, kam ketingiz. Telefon nomeringiz 99 kodi bilan 904 0754. Sog' bo'lasiz. Yana bitta Matiz, u narxini ko'rib qoldinglar. 2009, baloni yangi. Aka, buni kraskasi qanaqa? Voy, bu 100% deb qoling. Xo'p, 3-talik gidravlika, prosto emas ekan, Atlant. Bunga motorga chiqim qilamizmi, qilmaymizmi aka? Motori bo'lgan, polni. Motori bo'lgan. Korobkasi yo'q. Xo'p. Velosipedda yozadi. Mana. Balonlar ko'rsatdik, yaxshi. Xullas, mashinani olib bemalol minaveradi, rasxod qilmasdan deyapti akam. Bu adashib qotdi. Temir qancha yurdi bu? Hamma yoq 9 bo'lib ketibdi, adashib qotdi bu. Xo'p, metan bor. Zapasi ko'rinmadi, yani menga ham ko'rinmadi. Xo'p, nech bildingiz aka buni? 3600 tushib berasiz. Variant qilib berasizmi? Ozmozga berilaveradi varianti, 3600 kam bor sizlarga. Matiz. Nomer. Mana poiz bo'ladi. Nomer yozildi. Telefon nomer. U buni kompyuterdan chiqarganda yozibsizlar. 99 kodi bilan 859 83 53. Anvar aka desalaring, Anvarxon aka desalaring, arzon qilib beradi. Anvar aka desalaring, 3600 ga beradi. Sog' bo'ling aka. Besmatizam chiqarasizmi yo'qmi deganlarni talabiga binoan 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Aka kraskasi? Kapotni betida. Aha. Betida ichiga o'tmagan? Yo'q, ichib ko'ra olasiz, keyin ma'ni ketdi. Oladigan odam bemalol bexijolat ko'rsatib olaveradi-ng. Motor ochilmagan, 158 000 bo'ldi. Xo'p bo'ladi, motor ochilmabdi. Metan bor. Gidravlika. Akkumulyator yangi. Metan temir aka. Gazi. Oo. Gaziga o'tib beramiz. O'tib beraverasiz temir qo'yishiga. O, bor. Balon yaxshi. Xadoy qanaqa edi aka? Xadoy zo'r. Qani ko'raylikchi? Mana. Chixonla chiki polik 158 ming. Audio sistema. Salonlar yaxshi. Skoch. Nechtali bu? 75-talimi? Zapasi yo'qmi aka? Qilib beraverasiz uni ham, ha? Bo'ldi, nech pul dedingiz aka? 4400. Hop, kami bor. Qanchaga bermadik? 3900. 3900 ga bermadik. Varianti bormi, naqdmi? Naqd. Ozmoz yetmasa mabodo? 15 ga. Unga kelishaverasiz. Hop, dokument o'zingizda? Xo'p, bo'ladi. Mana sizlarga 2014-yilda ishlab chiqarilgan 4400 kami bor, 3900 ga berilmagan Besmatis.
99 859 83 53 ismingiz nima edi aka? Anvarjon aka, sog' bo'ling. O'h, mana shu mashina sotilyapti shekilli. Qani bir borib ko'raylik-chi, nima bo'lyapti ekan? Bozor qizigan. Qani qani nima bo'lyapti bu yerda? Mana bu samuraydi qilichi bo'ladi. Hali ham bilan ketaveradi. O'h. Nech bilagan aka bular? 10 ming qo'lga tayyapti. Rigadan keldi. Qani? Ular kesishingiz ko'raylik-chi. Yetmasa ham mayli, ketaveradi. O, ana gap bu. Hammasi tayyor. 10 ming so'mmi bu aka? Ha, 1 yildan keyin 3 tomchi yog' qo'yishni unutmang. Yana 1 yildan keyin yana 3 tomchi. Ha, iya, bu endi bu akani ham reklama qilib beraylik. Bitta savdo bo'lyapti desak. Aka o'ynanglar qilich qilyapti ekan. Bu kalyoni o'ynanglar saqlab yuradi. Talapamlar ham shuramik. Bu figurni ketishga ham to'g'ri. Ana. E, malades. Zo'r. Savdo bo'lmayapti ekan bu yerda. Tiko so'ragan do'stlarimiz shu 2003 yilda ishlab chiqarilgan, ham propan ham bor dedingiz buni? Metan ham bormi? E, malades. Kraskasi qanaqa o'zi? Motor rasot yo'qmi? 5 tali ekan-a bu? Ha, 5 tali. Xo'p, demak, metani bor. 2003. Hozir kelib qo'ydim. Birinchi bozormi? Ha. Birinchi bozor, xo'p. Balonlar yaxshi. Hadoy qanaqa mashina? Mana. E, hammasini ko'chirmay qo'ya qoling. Yaxshi, lekin-a. Sekin o'zimda qilib qo'yasa. Xo'p, demak, salonlarni ko'ringlar, mana salonlari yaxshi. Lelonik chixollar bor. 2003 dedik, Audi sistemasi bor, 398 ming ko'rsatdi bu yog'i. Qani, orqani qanday ochamiz? Kalta ochib berasizmi? Ha, orqa balonlarni ham ko'rsatdi. Ana, akalar, ukalar, Tiko so'raganlar, Tikoni yaxshisi. Akam oz qattiqlik qilmasa tez sotamiz xudo xolos. E, buni 30 talimi? 30 talimi. Xo'p, 20 ming so'mlik qo'yganmiz, qancha yurasiz deysiz? 100 km. Yuradimi? Yuradi. Allami? Tiko, u Captiona. Ko'p yemaydi-ku, ha? Bo'ldi, 20 ming so'mlik gaz qo'yib olsangiz, yurar ekansiz, Saltona otibi. Xitoyga olib kelishadi. Bo'ldi, aka qani nech pul dedingiz? Sen maqtavordi, endi sen arzonroq qilib ayting endi. 2800 yapmiz, kami bor. Ha. 2800 kam bor. Hozir keldim dedingiz-a, qancha bermadingiz demoqchi bo'lsam? Variant qilib berasizmi, oz-moz yetmaganing? Ichimchi suyib bermaysizmi, bir oynar ber bo'lsa ham. Ha, bo'pti, telefon qilishaversin, gaplashasiz. 2800 kam bor. Telefon nomeringizni aytib bering, esimdan chiqib qopti. 93 255 14 23. Mana qadrdonlar, Tiko so'raganlar uchun 2003 ekan-a bu ham. 2003. Nechtali? 5 talik. Delcor korobka. Motor rasot qilinadimi yo'qmi? Delcor akkumulyatori. Benzin do'zda. Benzin. Asosiysi to'xtang. Tutuna suyaklari. Suyaklari butun. Ajrab netib. Kamasga urushib qolmagan-a? Bo'ldi, xo'p, mana do'stlar. Tiko so'raganlar. Balonlari yaxshi. Qadoychi? Mashinaga bitta gap aytaylik, rasot qilamiz, qilmaymizmi? Qilmaydi, olib turib minilaveradi. Xo'p, mana salonlari. Salonlari yaxshi. Pollari bunaqa bo'lib ketmagan. Pollik bor. Audio sistemasi bor. Nech pul deyapsiz aka buni? 3000 kam bor. Aka, orqasini ochib oling. Orqani oling. 2003 yilda ishlab chiqarilgan Tiko avtomashinani. Bu nima bu aka bu? Nimasi bu? Zapaslar yo'qmi bu yerda? Zapaskasi bor, qo'yib beraman. Qilib berasizmi? Mana nima aka? Ha. Bum bum to'y bo'lib ketar bunda. Nech pul dedingiz aka? Mujjalga jicha yaqinroq qilib ayting. 2.5 da tevasida gaplashdik. 3 bilan 2.5 da o'rtasida bitadi. 2.5 ga ham beraverasiz.
نخت پول سنیدی شتر سنیدی گلیه بلور آدم؟ تیل واقسا کرکتی گنه یپ لشو رسه 2003 چیل دیشلب چکارلگه راس خود یک تیکو سیزلرگه تلفن نمیریس؟ 99 کاده بلن 430 0 mu 10 mu? 06 89 Tiko sorgan dostlarımız, aka bunun rengi nima deylardi? Tomli singi. 1997 yılda ishlab chiqarilgan Tiko avtomashinani. 4 talimi bu, 5 talimi? 5 tali, xo'p. 97, motor rasxoti bormi buni? Yo'q, yangi qilingan. Yangi qilingan, xo'p. Akkumulyatorlari ham yaxshi ekan. Assalomu alaykum. Osh tog'a juma ayyomlar bilan charchamayapsizmi? Yaxshimi uydagilar? Balonlari ham yaxshi. Hadoy qanaqa? Hadoy zo'r. 97 dedik. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ko'ringlar. Aka, orqasini ham ochib yuboraylik. Kibeliga bemal. Canım, canım bera. Bora? Kani bora. Şunki ama bu? Hop, kani? Pardon, kaç durun. Ake ne iş bildiğiniz bunu? 1900'e otu bera size. Ha, bo'ldi. 1900 kam bor sizlarga Tiko so'ra kelar uchun Tiko. Telefon nomeringizni ayting aka. 99 00 04 24 40. Aka dokumentingizdami? Sog' bo'ling. Tiko so'raga aka ukalar, mana Tiko avtomashina. 2000-yil yilda ishlab chiqarilgan ekan, birgalikda ko'ramiz. Tog'ining kraskalari qanaqa? 100% kraskasi bor-ku. Ha, polni emas bu? 5 talik. Motor rasxod? Yo'q, umuman. Atlant. Balonlar ham yangi bor. 2000, yilini 2000 dedik. Söyla butun. Balonlari, to'rala baloni ham yangimi tog'a? To'rala baloni ham yangi. Xo'p. Demak, svarka yo'q mashinani butun. Uloq-puloq? Yo'q, svarka puarka emas. Ideal holatida. Tamam, orkasını yani bitti açaylıkçı. Canım, canım, canım beray, canım beray. Aha, zapaslar geçe, hemen arzası bor. Hani, Togan ne iş bildiğiniz ozu bunu? 2000 yapar, 2000. 2000 kâma bor. Bor, bor. Yok, şimdi harit orada, ne? Ha, arzon kıbirası. Ha, albatta. Dokument var mı yok mu? Hama yok bor. Hama yok bor. Telefon nomeringizni ayting tog'a bo'ldi. Mana Tiko so'raganlar uchun Tiko avtomashina. Canım, canım, canım beray. 93-lik. 256. 43-35. 43-35. Sharobidin tog'a, bozoringiz bersin. Mana qadrdorlar, yana bitta Tiko avtomashina Andijon mashina bozorida ko'proq Tiko avtomashinalarini taqdim etib o'tamiz. Video rolik yoqsa albatta like bosing. 2001 yilda ishlab chiqarilgan. Balonlarda holati yaxshi. Hadoy qanaqa? Polni kraska amaka bu? Qancha bor? To'rttalikmi bu korobka? 5 talik, xo'p. Motor rasxod qilamizmi? Motorga rasxod qilinmaydi, xo'p. 2001 dedi mana. Ko'rib qo'ying. Akkumulyatori ham yomon emas, yaxshi.
Söyləb tümmü maşinan aki? Mana. Balon da kursattım boyayım. Mana. Ha, salonlarını koruyorlar. Çıxol, polik, leleonim. O aldi sisteması. İşledim alo, aki? Ama yok işledim. Ki orka sistemi açı var elik. Bana. Mala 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 mo. Cingala mı cingala. Mala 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 mo. Cingala mı cingala. Hop, zapaslar geçe var eken ha? Ne iş bildiğiniz eke bozu bunu? 2800. Kan var, variant variant kılamız mı nakit mi? Kaç gibi vermediyiz? Birinci bozu. Hali savda bulmadı. Bu oldu 2800 kan var. Sizlerge kuda kolesi telefon kısalarını yolu da kıverada eken. Telefon numarı zaten. 97 kodu bilen. 996. 90. 19. Sağ bolas. Mana dostlar. 1996 yılda ishlab chiqarilgan Nissan Micra dedingizmi? Xo'p. Demak. Salonlarni ko'raylikchi. Qanday ochilardi bu? Balonlarni ko'rsatdiray. Balonlar yaxshi. Hadoy qanaqaki? 1.6 mı bu? 16 klapın degani var. Yo'q, unaqa 1.5 mi bu? Nechchi motor o'zi? Hop. Bularda ABS pabiz bo'lmaydi. Konditsioner ham yo'q ekan, 96 ekan Atlant. Motor rasot qilamizmi yo'qmi? Yo'q. Qilinmaydi. Qil motor hada o'qib qo'ydi. Benzin dozim bu? Ha, yazi ham bu. Propan. Yo'q, metan. Metan? Bo'ldi, hop. Hada o'yini yaxshi dedingiz aka. Hop bo'ladi. Demak, hado yaxshi bo'lsa, salonlarni ko'raylikchi, salonlari yaxshi. 96 dedik. Pioner magnetofoni. Ha, salonlarning holati. Tamom emas. Aka, orqasini qayta ochyapmiz. Chetdan ochilaveradimi? Ha, ochilaverar ekan. Zapas yo'qmi? Zapas qilib berasiz. Yim metani bor dedingizmi? Qo'y berasiz. Bo'ldi aka, nech pul dedingiz o'zi buni? 3000 kami bor. Qanchaga bermadik? Birinchi bozor. Xo'p, variant bormi naqdmi aka? 3000 kami bor sizlarga Nissan Micra. 1996. Aka, nomeringizni aytib bering, bo'ldi. 93 kodi bilan. 788 87 77. Cuma ayyomlar bilan aka, sog' bo'ling, bozoringiz bersin.